Netanyahu'daki en zor taktik yani Kordiela'yı maç attı. Jordan. Niye şu taktik yani golüyle? 1, 2, 3. Bu videomuzda obunacımız akkauntlarının 32 mi 400'ü kuşatır. Beramız 32 mi 400'ünün bizanı konkursumuzdan yutu olalı konkursumuz. Albatta Telegram kanalımızda buldu. Kupçili bildi ve bazı adamlayan bilimi kalıştı. Albatta katlaşmayan bu siz. Bu da kalıştı. Kengi konkurslarımızda sizden çıkıp kalıştığınız mümkün ve obunacımız bizge. Karoç obunacımızı akkauntlarını uklatışken eken. Bilmanım kanak uklatışken. Ve bizge bir level akkaunt uyuz açındı. Muşan yopin kesik berin dediler. Yozganlarim ama chatdan chiqarib qo'yman. Bu tarafda mana işte. Nu bilmadim. Birinchi level akkauntga open case qilish. Telegram kanalimizda 2 suit va 3 ta RPL konkursimiz ketyapti. Qatnashish uchun albatta Telegram kanalimizga o'tib olishingiz kerak. O'tib olishingiz uchun albatta kommentariyaga opisaniyada silka bo'ladi Telegram kanalimizga. O'tib olganingizdan keyin Telegram kanalimizda qadar qo'yilgan post bo'ladi. Shuni ustiga bitta bossanglar konkursimizga chiqarib beradi va o'sha yerda 3 ta dona kanal bor. 3 ta dona kanalga obuna bo'lasizlar va pastdagi qatnashish tugmasini bosib qo'ysanglar konkurs ishtirokchisiga aylanasizlar. Va albatta konkursimiz random tarzda aniqlanib, siz chiqib qolishingiz mumkin. Albatta 1 minut vaqt ajratib 2 suit yoki 3 RP yutib olishingiz juda ham zo'r manimcha. Albatta qatnashib qo'ying, biz esa videoni davom ettiramiz. Xo'sh, open case'imiz boshlanishimizdan oldin albatta akkauntni ko'rib olmaymiz, chunki akkauntda hech narsa yo'q. Albatta uni open case qilishdan oldin yuklarni olamiz, bonus yuklarimiz bor bizda. Xo'sh, tezroq bo'lishimiz, tezroq harakat qilamiz. 300 yuk. Xo'sh, taxmin qilinglar, necha yusigacha boradi mana shu 32 ming 400 yusi tashagan bo'lsak, necha ming yusi ololamiz. 32300 qanchadir turuvdi. Men kecha 10 yusiga ochib ko'rdim. Hech narsa tushmadi. Nu, hozir ham 10 yusiligiga bitta-bitta ochib chiqamiz. Nimadir tushib qolish ehtimoli bor. Chunki bu sinalgan usul bo'ldi. 34100 yusi turibdi. Xo'sh, endi yusiklarni ochib olamiz. Birinchi level akkauntga shuncha yusik jalb emasmi desanglar, hozir ko'ramiz balki. Kuchayib ketar akkaunt. Ikkita material bor va 3 ta bonus yusik. Kelinglar, bitta-bitta ochaman. Sizlar chatga yozasizlar. Necha yusik tushadi? Kelishdikmi? Xo'sh, mana taxminimcha, birinchisi 2400, ikkinchisi 1800, uchinchisi 3000. Uchinchisi 3000 tushadi, ikkinchisi 1000. 8 birinchisida 2400. Xo'sh, sizlar nima deb o'ylaysizlar? Albatta yozib qoldiringlar. Xo'sh, biz birinchi aniqamiz ochamiz. Birinchi bonusimizni qani 6000 ga bosamiz edi. Baribir foydasi 6000 ga bosishi. Baribir 6000. Wow! 3000 tushdi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Xo'sh, ikkinchisini ochamiz. Ikkinchisida 1800 taxmin qilgandim. Ramiz endi nima tushar ekan? 4800. Birinchi marta tushyapti menga 3000 dan keyin tushyapti. Yo, mayli boshiga 1200 bergandi. Yo'q. Nima? Ikkitasini bittada Kitasını bitti de açıp turnuvayı zaten geçip. Ama öyle. Hop bizde ne için yüzüyü oldu? Çoğuz oturuyoruz. 41900. Oh 42000 yüzüyü. Hop 42000 yüzüyü. Ne mi açıcımız gerek? Albatta kozma koru olayı. Hop bizde şut açıcımız gerek. Şuttan. Bana karar. Masalaki biti biti oku verim. Şut açıcımız gerek. 5. sezon saç. Ve 4. sezon yüz. Geriyle. Birinci geldi maşı. RP'ni olamız hadi. RP'ni. Koş. Upgrade pass. Manimcha RP'ni kattasi deganlar yo. RP'ni kattasidan olib qo'yaveraylik. Yusi ko'p u. RP'ni kattasidan olib qo'yaveramiz, qarang. Voy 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 voy. Tez bo'lsa. Yo yo yo. Xo'sh, RP'ni kattasidan oldik. Va biz hozir bu joydan 5-chi sezon soch va 4-chi sezon yuz olishimiz kerak. Birinchi galda shularni olib qo'yamiz, tezlikda, tezlikda.
Xo'p, bo'ldi, qilindi. Erib olindi, soch 100 olindi, 37500-600 yo'qoldi. Xo'p, endi bizga kerakli bo'ladigani shut. Shutni ochishimiz kerak. O'tkazavar ko'rgansizlar, qanaqadir qilib, nimadir qilib, 3 ta rush tushirib qo'ygandim. Tushirganman va qanchadir omadim ketgan. Nu, u qiziqmas. Bu shut emas ekan. Shut necha kun? 2 kun. 2 kun qolib shut ketishiga. 30-siga kelaylik, bitta ochib ko'ramiz. Qanday nimadir tushib qolish ehtimoli bor. Baribir ham bo'ladi. 30-siga hech kim shu narsa olmagan bo'lsa ham. Xo'p, yaxshi. Xo'sh, unda bizning ikkinchi ochishimiz to'rog'i birinchi 10 taligimiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Qani, ko'ramiz endi. Ko'ramiz, kutamiz. Albatta, garant. Yaxshi, birinchi hali birinchi 10 talik. Hali nimadir tushish ehtimoli bor va hali ancha vaqt ham bor, ancha yusi ham bor. Mana shundan shutni tezroq olib chiqib ketsak, boshqa narsalarni ochishga o'tar edik. Xo'p, garant. Yaxshi, popka, zo'r. Yomon emas, popka. Va 3-chi 10 taligimiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Kider orsa, mana shu joyda yumpi. Garant emas bo'lgan qiziqi, yaxshi. U 3ta legendarni narsa berdi. Yomon emas. Birinchi level akkauntga juda ham zo'r bu. Bizga eng muhimi shutda, shutda olsak bo'ldi, bu yana ketamiz-da. Qani ko'ramiz bizda keyingi 10 taligimiz, 4-chi 10 talik. Har doim bunda hech narsa tushmaydi. Ko'p odamlarni ko'rganman. 5-chi 10 taligimiz va bizda garant to'ladi. Garant ochmaymiz, deb 100 tagacha olib borib, keyin ochib ko'ramiz. Yaxshi. Uje men tushundim. Eng qizig'i bunda vektor bo'lmaydi adashmasam. To'g'rimi? Hali kim almashtirmas, kimni almashtirsa ham bo'lmas ekan. Viktor taktika juda ham zo'r edi, lekin Viktor yo'q, nima qilamiz endi? Mana shunga rozi bo'lamiz edi. Qani, bismillahirrohmanirrohim deb 4-chi 10 taligimizni ochamiz. Yaxshi. Ichi 5-chimi, 6-chi 10 taligimiz. Zo'r yumpi, birinchi level akkauntga juda ham zo'r va biz bu yoqdan shut olishimiz kerak edi. Ha, bizni so'rmagan narsamizni beradi, to'g'rimi? Demak, xoskar berish kerak. Ha, hozir berish ehtimoli bor, xoskarni. Xo'sh, biz so'ramagan narsamizni berdi, demak, bizga Meradoni ber. Shut so'ramay turamiz, dedi. Hozir Meradoni so'raymiz. Meradoni ber. Bitta Meradoni berib yubor, bitta. PUBG. Davay, Mirado ber. Mirado. Qo'y. Chiqib ketish yomon. Chiqib kirsa ham taktika bormi-kana? O'z chiqib kirganimda anaqa berdi-da menga. Yupi berib yubordi. Ko'ramiz, kutamiz. Mirado. Mira. Ah, Mirado dedim-ku, motosikl emas, Mirado. Sal xato eshitib qopti, mana. Xo'sh, garant ikkitasi to'ldi va hozir bu yoqdan shutdi. Beradi aniq. Berish kerak. Xo'p, bu yerdan shutni bermadi va ikkita garantimiz to'ldi. Bu yoqdan bunday qilib shutni olib ketamiz. Voy, sekin aldavotdim men. Voy. Mayli. Xo'p, unda sal yusiga kiring, dedi bitta. Chiqamiz, bo'ldi. Endi shu shutni tezroq olsak, u yog'iga boshqa narsalarni bemalol mazaq ochar deydi. Chunki shutni olish sal qiyinroq, ja qiyin emas u endi. Sal o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Xo'p, ketiga ochamiz. Qarab turinglar. Yana bitta taktika bor, mana shu ochib olsak, agarda. Ya bu taktikaga o'xshamaydi, qaranglar. Bam! Voy, ana qilib qoldi. Ha, bittalikdan 3 ta ochamiz. 1 2
3 yana bitta. Bunda ochiramiz-da. Qani mana. 1 2 3 taktikasi bor. Mana 3 kichkani ochaman. 1 2 3. Har doim shunaqa deyman. 3 3 kichik taktikasi. Mana hozir endi qo'shdim. Bu taktikani hozir o'zim o'ylab topdim. 1 2 3 kichik ochiladi. Mana, mana. Taktika azgina ish berdi. Xo'p. 1 2 3. Ko'ramiz qani. Taktika qancha ish berar ekan? Taktika. Nima dedim? Mana taktika. Mana yana bitta, mana. To'xtaylik, birinchi. Unga ham shu taktikani qo'yaylik. 1 2 3. Nima dedim-ma? Yo, mana 1 2 3 taktikasi yaxshi taktika mana. Qolgan narsalarni ham hozir sinab ko'ramiz. Bu oddiy prosta anaqaga sinash kerak edi. O'z 32400 ga tashlagan bo'lsa 29100 ga qoldi hali. Bu yerda ikkita material bor. Ikkita material. Hozircha olib turaylik lekin. Bularga, mana buni olib turaylik, bu ham material, chunki keyin buni hali alohida olamiz. Hozirchalik olib turaylik mashina o'zini. Xo'p, shutni to'r qilishimiz ham kerak. Shut hozir to'r qilishi nechta material bor? Biz o'shani hisoblab olsam hozir men. Obshi bizga 9 ta material kerak bo'ladi. Bizda o'zi 5 ta material bor va 4 ta material kerak. 4 ta material kerak. Bizga hozir vtorjeniye ochimiz kerak ekan. Xo'sh, birinchi endi uni ochimiz uchun ma'lum olamiz. Vtorjeniye maska, soch, yuz, короче, hammasini olamiz. Ochamiz buni. Hop. Yana kiyim olishimiz kerak. Vtorjeniye maska 15 ta va bu yerda strelok kiyim ham bor. Bunda yurib keladigan 12 ta anaqa kerak bo'ladi. 15 12 27 ta. Va bu yerda yana bitta bor. Bizda 5 ta bor. 27 bo'lsa, ya'ni 22 ta olishimiz kerak. Buni tezlik yozib tashlaymiz. Voq cho'zib o'tirmasdan. Bismillah deb boshlaymiz buni ham. 3 ta. Voy. Anga anaqa bosilmabdi. Propus. Propuska bosamiz. Qaraylik. 1 2 3. Bir taktik yo'q. Bu garant. Xo'p. 1 2 3. 1 3 kishi sanamadim. Buni tezroq ochib tasha qolaylik unda. Ko'zi o'tirmasdan. Tushdi yana bitta. Ikkitalab berardi-ku oldin. Tushdi 4 ta. Eng ko'p tushirganim bittada 3 ta tushirganman. Aslida eng ko'p 5-6 ta tushirganlar ham bor, lekin men 3 ta tushirganman. Bitta berdi yana. Yana bitta. Yana bitta berdi, qaraylik, berdi. Berdi aytdim, yana bitta beradi ketiga. Yo'q adashimman. Bu berishi zo'r bo'lar edi. Shunga ko'p yusi ketib qolmasa bo'ldi. Chunki 27 ta olishimiz kerak ekan. 27 ta kichkina anaqa emas. Tezroq ochamiz. Bu yerda narsalar berib qo'lishi ham mumkin ekancha. Aruji kiyim, mifik ehtimoli bor tushishi. Bitta chiqib turamiz. 12 ta bo'ldi va bu yerda ham kichkina anaqalar bilan 13 ta deb bor ekan. 14 ta bo'ldi deylik. Yana bizga 13 ta kerak. 14 ga 13 27. Hop, hop, hop. Bitib berdi. Yaxshi, yana bitta zo'r, 3 ta yana berdi. Obshi. Qanaqadir kiyimlar tushib qolsa ham zo'r deb o'tdi. Kuchaytirlarning arojami? Yaxshilab qarab turish kerak. Har doim yana 2 ta berdi. Ko'p o'tkazib yuboraman shu narsani. Yana 2 ta. Bitti, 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 bitti. Yaxshi. Mashta aruja bersa zo'r bo'lardi. Qanaqadir kuchaytiriladigan arojami yoki de skinmi, nadirga, mashinagami? Ko'ramiz. Yana bitti berdi. Nechta bo'lib ketdi? Yana 27 ta bo'lmaganini bilaman aniq. 22, 23. Xo'p. 22, 23 bo'lsa yana 4 ta kerak. Yana 4 ta dona olamiz va bu yerdan suramiz. 4 ta dona, 4. Davay, davay, tezroq. Bittada 4 ta berorsa. 3 ta 4 ta. Mana 4 tadan bittasi tushdi. Bitta chiqib kiramiz. 9100 ketdi shuni o'ziga. 9000 dan sal ko'proq ketdi. Ayaq prop
Propustit bosilmay qopti o'z. Propustit eng yaxshi variant. Xo'sh, 25 ta bo'ldi. 26 yetmas ekan. Xo'p, ketdi 10 talik. 26 yana bitta dona. Bitta dona tezroq, bitta dona ber. Bitta dona bersang bo'ldi. Eh, baribir garantiya chop chiqib qo'yishimiz kerak ekan. Yusini amallab ehtiyot qilib ketkazganimiz yaxshiroq. 10 talik ochgandan ko'ra. O'sha yuzga hali bizga kerak bo'lib qolishi mumkin oxirida. Qanaqadir taraf. Voy, vaqtli. Vaqtli bo'lsa bunaqa chiqmasdi-ku. Xo'sh, berdi. Hop. 26. Piyoda ish qilib bermadi. Aslida har doim nimadir berib qo'yadi oxirida. Adashib. Yusini ko'p o'rganimda 27. Xo'sh, shuni tezroq kiyimlarni olib olaylik-ku. Tarjeniya oldik. Tarjeniya buni olamiz. Narli, strelok. Bo'ldi. Bu ishimiz tugadi. Xo'p, bizda bitta narsa qoldi. Ya'ni X suit ochishimiz kerak. Suit o'zi bu bir level accountda bo'larmi? Ko'p ham bo'lgan. Qanaqa bo'ladi? Hamma uchun huquqli albatta. Qani X suitni necha yuziga ola olamiz? X suit hozircha oson bo'lib qolgan deyshada, ko'ramiz endi. Ustasi tushmadi. Bittali ochilaydi, bittali. Uchta ochilib yopdi. 1 2 3. Yaxshi pozitsiya. Xo'sh, qaranglar. Taktika, boyga taktika mana. Bosamiz, boshimiz bilan 1 2 3. 3 kishanimiz ochamiz. Bitta mifik beradi mana shunda. Hech bo'lmaganda. Bitta, hech bo'lmaganda bitta beradi. Legendarni. Mifik, ana bitta tushib kerak. Yaxshi, material qaqras kerak edi, oldisi. Xo'p, yana bitta. Bu hozir mana taktika qilmadim, lekin baribir tushadi. Qarimcha tushsa kerak. Ikkita mifik tushadi. Qarab turinglar, ikkita tushadi. Taktika qilmasam o'xshamadimi? Yo'q, taqdir. 1 2 3. Taktika ketdi. Tamam, qarab turinglar. Taktika o'xshaydigan taktika ekan lekin. Qani bitta mefik hech bo'lmaganda bitta mefik beryapti. Yana taktika qilamiz. 1 2 3 ketdi. Qani ber bizani. X suitimizni tezroq Amer ber hech bo'lmaganda. Ana bitta mefik berdi hech bo'lmaganda. Tamam. Yusiga ham kirildi. Ikkita taktika bitdi. Ana qanaqa rezultat berar ekan. Umuman taktika qilmadim, shunday ochdim. Shunday ochsam ba'zilarda juda ham zo'r narsalar beradi, shunday ochishdan ham. O'zim ham hayron qolaman. Material yaxshi, soch zo'r. Va bizga X suit bermadi chota. Taktikani qo'yish xato ekan yoki-da. Ameri ham ber hech bo'lmasa. Amer bilan X suit degandilar. Faqat Amer emas, faqat X suit emas edi ekancha. Kizili. Kizili. Tushib bersa hech bo'lmasa yo'kida garantiya olib chiqamiz baribir. Baribir tezroq olib qo'yishimiz kerak. X suit. Iye. Yamizni 10 sekundga o'zgartiramiz. Qanaqa rezultat beradi? Sekundlik. Yaxshi, mifik. Xo'p, 10 sekundga o'zgartiramiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Jansek. Vaa! İşte molotun etçiye torga o'zgaryapti. Juda ham kam. Amer olindi. X suit hozir men 2 ta olishga pulim yetadi deyarli. 711 mana bundan hozir garantiya tushadi 1000 ta beradi tanga.
Hozir 2-3 qolsa, tugatdim. 2 sivani moneta berdi. Nimadan berdi bilmadim u. 180 ta beradi hozir bittasidan qarab turinglar. Ha, 140 ekan. Bu yoqdan 40 berdi. Mana bu yoqdan 40 berdi. Qaq qo'yib qo'ysam bo'ladi. Suv bizani qo'limizda. Ishonmadinglar. Ishonmagan bo'lsanglar ishonmanglar, lekin 2 suv. 2 suv berdi. Voy, voy. Yo, berdi-ku, baba garantan berdi. 919 moneta bo'ldi. Hozir 2 suv obunachimga podarka qo'yaring, bitta obunachimga. Bu o'z obunachim akkaunti. Xo'p. 1000 ta qo'yish kerak monetani. Omiy turaylik. Yana bitta ochilik. Yana ikkita ochilik o'pdi. 1000 tiga chiqquncha ochilik tushmasa 2 suv tushmadi. Yo'kida biz hozir 2 suv olamiz. Uchta 2 suv bor. Shuni yapsizlarmi sizlar? Shuni yapsizlarmi? 3-2 suit bor menda hozir. Qanaqa qilib deyotgan bo'lishingiz mumkin, lekin menda hozir 3-2 suit bor. 1900 hozir mana ozgina chiqarib qo'ysam hozir. O'zim savol qilardim, lekin afsuski menda bordi. Mash monetasini chiqarib qo'yilik. Bo'ldi, moneta chiqdi. 2100 bo'lib ketdi. Mana bu yerda material olamiz. 3-2 suit optijadimmi? Sog'lanishini olaylik. Xo'sh, 9000 UC'miz qoldi. 9000 UC'ga biz hozir aytgancha anaqa ham kuchaytirib bo'lmaydi-ku. Account level-i kamida 5 bo'lish kerak. O'shanda anaqa kuchaytirsa bo'ladi. Shutni kuchaytirsa bo'ladi. Buni olib qo'yaylik. Share accountda chiroyli turadi. 10 UC ochamiz hozir. Sheriga olib qo'yilik. U obunachim aytgan hamma narsani olib oldim. Undan tashqari sher olib qo'ysak. Bitta base propuska bosib ko'raylik deb. Sher ber, jigar, sher ber kerak. Bermadi. 300 ga ochib ko'ramiz. Ham bermadi. Sher olib qo'ysak, yonida chiroyli bo'lib turardi. Tamam, sher olindi. Xo'p, sher ham olindi. Endi biz nima olib qo'ysak bo'ladi? 7100 ga o'tini olishni iloji bormi? Kelinglar, propusk bilan bosib ko'ramiz. Bo'ldi. Xo'p, kelinglar. Boyga 10 sekundlik taktika juda ham zo'r o'xshar ekan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Qani bunda qanaqa berar ekan, qanaqa rezultat berar ekan? Xo'p, boshga o'xshamadi. 1 2 3. 3 sekundlisi bu. Ha, bu ham unchalik o'xshamadi. U ultimate'ga o'tmayapti bu taktikamiz. Uyit hamda ultimate bo'ladi kiyimlari. Hali chutdi nimadir tushadimi bilmaymiz, chunki ehtimoli ham kam. Granata berdi bizaga. Xo'p, keyin o'taligimizni ochdik va hech narsa bermadi. Bismillahirrohmanirrohim. 1 2 3. 3 sekundlik taktika va yana hech narsa bermadi menimcha. Material kichkasi yaxshi. Granatamiz ham to'ldi va bizaga bitta samas berib berdi albatta. Bu 50000 yil. O'zimga nashim. Xo'p. 1 2 3 ketdi. Hop, mashina. Hop, 1 2 3. Tezroq olishimiz kerak. Bizaga ko'proq samat svet kuch bergani yaxshi. Kelinglar bitta propusk bilan bosib ko'raman. Bitta propusk. Buni bitta 50000, 100000. Anaqa bor popularnost. Bitta 60000 ga ochamiz. Bermaydi va 5 propusk. Svet joyida. X-suitim, ultimate. Yashib ketdim. Xo'sh, 600 ga bitta ochamiz. 600 xato ekan, chunki bu yoqda 540 turibdi. Qanaqasiki 1400 ga qoldi, mana shunchasini ishlatib yubordimmi?
Garantga chop chiqib qo'yilik, bo'pti, ikkita olib qo'yilik. Men tavakkal qilib ochdim. Undan ko'ra sanaqani ochgani yaxshi ekan, to'g'riroq. Shutni ochganim yaxshiroq ekan. Ну, asosiy etilgan hamma narsani qilib oldik, bizga etilgan hech narsa qolmadi, hammasini oldik. Bu yerga sog'alamni qilib qo'yamiz. Va 700 ga qoldi. 700 ga demayman, o'zlari nimadir qiladilar. Material osila bo'ladi, bu narsadan qopga osila bo'lar ekan, mana buni osila ham bo'ladi, albatta danat qilib. Ha, 3ta ekan, 3ta, 3ta, 3ta. Ko'proq aruja bo'ladi va chiroyliroq bo'ladi. Berib olindi, berib. Xo'p, endi bu yerda bizga sovg'a berar ekan. Oldik sovg'ani. Buni ham olamiz. 18800 bitta ochib ko'raylik. Yaxshi, 18800ga kilchatli granata. O'z mashinani ochib qo'ysam bo'lar ekan, anu 7100ga. Naqib X suit, ultimate ochdim men. Endi ko'ramiz, nimalar oldik, nimalar olmadik. Hozir ko'rib chiqamiz. Xo'sh, X suit, X suit bu yerda bu kim oldi? A, bu strelok-ku, xayolimda yugurib keladigan bu. Xo'p. Buni oldik. Vtorjeniya, mana mifikskiy kiyim. Bu yerda kimlar? Bu birinchi level akkauntga yaxshi, buncha narsa oldik. 3 shilim ham, bittasi RP-niki. 2 shilim ekan. Xo'sh, bosh kiyim. Sochlar ham chiroyli. Mifikskiy sochlar. Achki. Ko'z oynak bu, xo'p, vtorjeniya maska. Ux. Xo'sh, kiyim tushmabdi. Rukzak bu normal akkaunt bo'pti. Normal, hamma narsa tushiramiz, ani o'ynashga yaraydigan hamma narsa tushiramiz. Xo'sh, arojalarda nimalar bor? Xo'p, shu tushdi. Graza. Yerkaniki. Xo'p, M760ga kuchaytiriladigan. Yo'ldan G36sga aroja. Shu tumda qilamiz edi. Amerga ham skin bor. Ajoyib. Fabrasesga RP2. SMG'dan yumpi tushdi boya, ikkita yumpi. Yaxshi degani bu albatta. Pistol. Pistol, pistol, mistol, pistol. Xo'p. Skorotka kuchaytiriladigan bittasi, bittasi suitki. Xo'p, biz qo'liga shu top qo'yamiz, shu top o'zlari kuchaytirib oladi. Xo'p, emotsiya. Hamma yo'qotgan mashina emotsiya. Vaftajenani mana bunaqa ultimate-ki, bular albatta ko'rgansizlar bularni. Parashut. Tashlo qo'yib o'rasalar bo'ladi, xolosli bu mashina yaxshiroq manimcha. Samolyot birinchi level akkauntga 3 ta samolyot tushib qolgan uje mana kelchatli granata. Xo'sh, 9 ta materialni o'zlari kuchaytiradilar, chunki hali nechinchilik 12-chi level ekan, 12-chi level. 12-chi leveldan keyin 10 ta material bor, bemalol X-suit to'rog'i nima edi? Shutda kuchaytirsalar bo'ladi, 4-chi levelgacha bemalol kuchaytirsalar bo'ladi. Va mana shu video chiqishi bilan biz X-suit o'ynaymiz. X-suit o'ynaymiz Telegram kanalimizda. 3 sekundlik taktika, 1 2 3 deyishlar bo'ldi. Hamma narsa tushib ketaverargan. O'zim qanaqadir qilib top qo'ydim. Albatta, videoni oxirigacha ko'rganingizga katta rahmat. Obunachilarimiz aytgan hamma narsani tushirishga harakat qildik va hammasini oldik 100%. Manimcha 32400, manimcha 16200 deb o'yladilar va kamroq narsa tilla. Lekin biz ancha arzonga oldik bu narsalarni. Va albatta video sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Like bosib qo'yinglar. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Paka-paka.